Turibsiz. Adamman rosa so'kish eshitdim. Bildim. Tog'am bor ekanlar. O'zing olib kirib qo'ya qol. Tog'am ko'rsalar bilasan-u. Olib kirib qo'y, uzr, kechir. Ha? Qo'y, lekin uzr so'rashni ham bilasizmi? Bor, yo'qol. Uzr so'raganingni oling. Bo'l, men tayyorman. Qani? Ey, yo'qol. Nimaga uzr so'rashim kerak men? Zo'r ekansan-u. Seni gayidan olib chiqsam. Men yo'qolayman. Qanaqa qiz bu? Yaxshi qiz aka. So'ramaysan-a uzr? So'ramayman. Mashina nima bo'ldi? Tayyor aka. Hammasi tayyormi? Polni tayyor. Nigor opam pulini to'laganlar. Yaxshi. Unaqada bu mashinani mana shu yaxshi qiz olib borib beradi. Nimaga men olib borar ekanman? Majbursan. Yo olib borib berasan yoki yaxshilab uzr so'rab berasan. Nimaga uzr so'rayotganman? Mashinani sen o'g'irladingmi? Gayiga ham sen tushdingmi? Kalitni ber. Uzr so'ramayman. To'xta, Nima? qayerga borishni bilasanmi? Ketingdan haydayman, hayda. Ketimdan hali ko'p yurasan.